Samarqand tumanidagi 200 gektardan ziyod mana bu yosh bog'lar o'rni 3 yil oldin suv chiqmaydigan lalmi yerlar edi. Prezidentimizning qishloq xo'jaligida suvni tejaydigan texnologiyalar joriy etishni yanada jadal tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori yuragida o'ti bor yerni yashnataman degan tadbirkorlar uchun katta imkoniyatlar berdi. Past, baland, unqur-chunqur yerlarni tekislashning o'zi bo'lmaydi. Bu ishlarni bajarishga ozmuncha texnika jalb qilindi deysizmi? Dastlabki yil yerini tayyorlash, tomchilatib sug'orish tizimini o'rnatish bilan o'tdi. 35 gektar maydonga Turkiyadan serhosil va xushtamligi bilan mashhur bo'lgan eng sara gilos nihollari ham keltirib ekildi. 2 yili ishlar yanada jadal olib borildi. Gilos ekilgan bog' maydoni 233 gektarga yetkazildi. 160 ming tub nihol o'tkazildi. Agar bunga har bir gektar maydonga 5000 metrdan tomchilatib sug'orish uchun plastmassa quvurlar yotqizilganini ham qo'shsangiz, qilingan mehnat va xarajatlar ko'lami ayon bo'ladi. Yaratilgan imtiyoz va shart-sharoitlar mehnat va intilish 3-chi yilga kelib yuz ochdi. Yosh nihollar nishona hosil ko'rsatdi. Aslab bizning korxonamiz 2018-yilda tashkil bo'ldi. Biz korxonamizga Samarqand tumani tomonidan berilgan yer maydonlarini oldik. Bu yer maydonlari lalmi yerlardan iborat edi. Bu yerlarda suv yo'q edi. Yerlarning holati notekis edi. Qir adirliklardan iborat edi. Suv yo'q. Bu joylarni biz o'zlashtirdik, yerlarni tekisladik. 130 gektar yer maydoniga 15 ta quduq kavladik. Bular hammasi 150 metr chuqurlikdan suv chiqdi, havuzlar kavladik va bu havuzlarga 10 ming, 20 ming tonna suv sig'imi joylashtirsa bo'ladi. Havo issiq bo'lganligi sababli biz shu may oyidan boshlab ko'chatlarni sug'orishni kechasiga tashkil qilganmiz. Har bir daraxt uchun kerakli bo'lgan oziq moddalarni suv orqali jo'natib beramiz. 2019'da ekilgan giloslarimiz kelasi yil 2022-23 yillardan boshlab to'liq 100% hosilga kirib boradi. Bog'ni boqsang bog' bo'ladi deganlarday bunday katta bog'ni parvarish qilish ham oson kechmaydi. Mutaxassis agronomlar ertaga kech bog'da har bir nihol parvarishi nazoratda. 100 nafardan ziyod kishi doimiy ish bilan band. Insonning tashabbuslari, mehnati qo'llab-quvvatlansa, yangi orzular ham yuz ochaverar ekan. Joriy yilda yana 100 gektar maydon o'zlashtirilib, anor ko'chat ekildi. Tabiatning inomini qarang. Shu yil ekilgan ko'chatlar gulga kiribdi. Bu ko'chatga mehr bergan bog'bonlarning mehnati samarasi emasmi? Yana bir gap, intilganga toli yor deb 200 gektar maydonda foydali xususiyatlarga boy noyob pavloniya bog'ini tashkil etishlari ham boshlab yuborilganiga nima deysiz? 200 gektarni joyini taxlab, shu 100 gektarida pavloniya nihonni ektik. Hozirgi kunda respublikamiz bo'yicha shu ko'chat ko'p ekilyapti. 20-chi yilda olib kelib ko'chatini ko'paytirdik. Hozirgi 21-chi yilda mana shu 100 gektarga 80 mingta shu ko'chat nihol ektik. Mana bu qo'limdagi pavloniya ko'chati o'zimiz parnikda uni chiqarib katta qilib, hozirgi kunda olib keltirib shu jarayonda yetishtiryapmiz. 5 yil, 7 yilga ko'chatimiz voyaga yetiladi. Bugun 70 yoshni qarshilagan Qattiqo'rg'onlik Bahrom ota Ubaydullayev umrining qariyb 50 yilini qishloq xo'jaligiga, paxtachilikka bag'ishladi. Azaldan suv tanqis bo'lgan tumanda g'o'za ayni gulga o'tirgan paytlarda suv izlab tortgan qiyinchiliklarini ko'z o'ngiga keltirsa, hozir ham qon bosimi oshib ketadi. Hozir 193 gektar yer maydoniga egamiz. Mana shu o'zim suv bo'lmaydi, mana shu keyingi 5 yillikda shu hamma imkoniyat fermerlar shu tadbirkorlar yaratib beryapti. Mana shu tadbirkorlikdan, fermerlikdan unumli foydalanishimiz kerak. Bizning suv muammolarimiz keskin kamaydi. Mana qarang, tomchilatib sug'orish bo'yicha Turkiyamiz qo'shma korxona asosida mana shu 28 gektar yerda rejalashtirgandik, hozir to'liq bir marta sug'orib bo'ldik. Suvga muammo bo'lmayapti. Mana qarang, tomchilatib sug'orish bir afzallik tomoni shu yerda o'zida nam o'zida turar ekanda. Mana shu kultosa qilinmaydi, chopiq qilinmaydi. Kerakisa shu bu hamma hasharotga qarshi nimalar shu shilankadan yuvarilyapti. Mana suvni ekalam qilish ham hammasi mana shu afzallik tomonlari shu yaratib berdi prezidentimiz.
Bugün onun katta farzandı Rashid Ubaydullayev fermer. 25 gektar maydonda tomchilatib sug'orishni joriy etgan. Otaxon bu yangilikni ko'rib, shunday kunlar ham kelar ekan. Yana deng, davlatimiz 225 million so'm subsidiya ham beribdi dedi prezidentdan davlatimizdan minnatdor bo'lib. 165 gektar yerimiz bor. Shundan 112 gektar paxta, 53 gektar g'alla. Har yili planlarni bajarib, 35-40 sentdan hosil olib kelyapmiz. Bitta havosimiz bor, suv tanqisligi bo'lgani uchun shu bir tomchilatib sug'orishni bizlar ham qilamizmikan deb plan qilib yurdik. Mana shu yil bizlarga ham keldi shu yetib. Mana nasib bo'lsa 25 gektarni maydonimizni tomchilatib sug'orish qildik. Afzallik tomonlari juda yaxshi ekan. Jami xarajatimiz 625 million bo'ldi. Biz bundan ruhlandik, bundan kuch oldik. Ikki marta kultivatsiya, bir uglebetil va bir marta dori berib, oziqa bilan ishlov berdik. Ko'rib turibsiz, paxtamizni rivoji yaxshi. Mana hozir 25 gektarni 4 kunda bir sug'orib chiqdik. Endi hozir ikkinchi suvni birdan boshlab ketamiz, oziqasi bilan. Birdan oziqasi suvni o'zida eritib, suvni o'ziga qo'shyapmiz va o'zimizni oziqlantirib ketyapmiz. Bu yerda endi texnika xizmatlari bo'lmaydi. Oldingi sug'orishda 25 gektarga 35 ming, 37 ming kub suv ishlatilardi. Endi hozir 25 gektarga 12 ming kub suv bilan bir marta sug'orib chiqdik. 2021 yilda Kattaqo'rg'on tumanida 10 750 gektar maydonda g'o'za parvarish qilinmoqda. Har yili suv muammosi bo'lgani uchun tomchilatib sug'orishga o'tamiz degan fermerlar bu yil ko'p bo'ldi. Endilikda tomchilatib sug'orish texnologiyasini keng tatbiq etilishi barobarida iqtisodiy samaradorlik ham hisoblab chiqilgani fermerlarga ma'qul bo'lmoqda. Xarajatlarning katta qismi davlat ko'magida subsidiya, soliq va boshqa to'lovlarga imtiyoz, yengilliklar berilishi bilan qoplanadi. 2021 yilda 3507 gektar paxta maydonlarida tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy etish rejalashtirilgan. Oldingi yilda qariyb 1000 gektar, 2019 yilda 160 gektar paxta maydonlarida suv tejovchi texnologiyalar joriy etilgan. Bu yil oldingi yilga qaraganda 3.5-4 barobar ko'proq texnologiyalarni joriy qilish ishlari amalga oshirilmoqda. Bugungi kunga qadar qariyb 1000 gektar maydonda texnologiya ishga tushirilib, fermer xo'jaliklari paxta maydonlarida tomchilatib sug'orish usuli yordamida sug'ormoqdalar. Joriy yil suv taqchilligini hisobga olgan holda tumandagi deyarli barcha dalalarda texnologiyani joriy qilish ishlari jadal sur'atlarda amalga oshirilmoqda. Bu suv tejovchi texnologiyani qo'llashda birinchi bizga beriladigan foyda qariyb 60-70% suvning iqtisod qilinishi. Bu orqali biz qo'shimcha paxta va boshqa qishloq xo'jalik ekinlarini suv bilan o'z vaqtida va yetarli ta'minlash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Shuningdek, o'g'it tejamkorligi, yoqilg'i moylash mahsulotlarining iqtisod qilinishi, ishchi kuchi sarfining kam xarajatga erishamiz. Ayni kunlarda Samarqand viloyatida ekin maydonlarini kafolatli suv bilan ta'minlash rejaga nisbatan 67% ni tashkil etadi. Bu o'z-o'zidan mavjud suv resurslaridan tejab terga foydalanish, suv tejamkor texnologiyalarini joriy etishni talab etadi. Ayni shu issiq kunlarda qishloq xo'jalik ekinlarining suvga bo'lgan talabi nihoyatda ortgan. Viloyat suv xo'jaligi mutaxassislari kechayu kunduz mehnat qilib, ishni tashkil qilish, dehqon fermerlarga uzluksiz suvni yetkazib berish chora-tadbirlarini ko'rishmoqda. Birinchi maqsadimiz o'sha suvni tanqisligini yumshatish maqsadida suvni o'sha suv iste'molchilariga kafolatli yetkazish maqsadida biz ilg'or innovatsion texnologiyalarni o'sha suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilishimiz kerak. 2020 yil 11 dekabrdagi prezidentimizning 4919 sonli qaroriga asosan qishloq xo'jaligida suv tejovchi texnologiyalarni keng ko'lamda joriy etish to'g'risidagi qarorlari ijrosi bo'yicha Samarqand viloyatida 19146 gektar tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish, 183 gektar yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish belgilangan bo'lib, bugungi kunda hozir 20299 gektar maydonda biz tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish bo'yicha qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari 1100 gektar maydonda yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish ishlari olib borilmoqda. Hozir qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. Oldin masalan o'sha Turkiya, Izroil davlatlaridan olib kelingan bo'lsa-da, bugungi kunda biz o'sha Samarqand viloyatimizning o'zida 25 000 gektarga yarasha jihozlar ishlab chiqariladi. Mana shu yilning hisobida yana bitta hozir Xitoy kompaniyasining investor tarzida kirib keldi Samarqand viloyatiga. Bular ham hozir ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchi. Uskunalar o'zimizda ishlab chiqarilayotgani o'z navbatida fermerlarga, klasterlarga
Osha yer egalariga juda qulay bo'ladi. Bundan tashqari o'zimizda ishlab chiqarilayotgan hozirgi kunda uskunalarning sifati ham osha chet ellikidan qolishmaydi. Oldin ushbu texnologiyalarni masalan bog' toklarda joriy qilingan bo'lsa-da, 2021 yilda Samarqand viloyatida hozir 13269 gektar tomchilatib sug'orishni joriy qilish osha paxta maydonlarida rejalashtirganmiz. Suv tejamkor texnologiyalar faqat bog'dorchilik va paxtachilikdagina emas, sabzavotchilikda ham yuqori samara beryapti. Buni Samarqand tumanidagi Azam Azamat fermer xo'jaligi misolida ham ko'rish mumkin. Mazkur fermer xo'jaligida olib borilayotgan ishlar boshqalarga ibrat bo'lgulik. Bu xo'jalikda intensiv bog' ham, uzum ham, kartoshka, pomidor, piyoz, sabzi, sabzavotning barcha turlari ekiladi va har yili yuqori daromad olib kelmoqda. Buning asosiy sababi avvalo eng sara urug'i ekiladi. Barcha agrotexnika tadbirlari o'z vaqtida o'tkaziladi. Dehqonchilikdagi yangi ilg'or texnologiyalar parvarishda keng qo'llaniladi. Zarafshon daryosining suvi mineral o'g'itning o'rnini bosadi. Ekinlar baravj rivojlanib, har yili kutilganidan ham ziyoda hosil berish ham ana shundan. Daromad buromadga yarasha. Isorab kelganlar ko'p. 10 yildan beri ishlab kelayotgan biron birchi hali ishdan ketgani ham yo'q. Yaxshigina maosh, qulay sharoit, muvaffaqiyatlar garovi bo'lmoqda. Yer ilmining, dehqonchilik sir asrorlarining bilimdoni, fermer xo'jaligi agronomi Gulshon Hamroqulovni sabzi qazib olinayotgan dalada uchratdik. Ishchilari ham, uning o'zi ham hosil cho'g'idan mamnun. Shu Azam Azamat agrofermer xo'jaligi 110 gektar yer bor. Shundan 35 gektar intensiv bog', gelos, murut, alma, mevalar bor. Shu bog'larning hammasini tomchilab sug'orladi. Oldingi yil mana shu almalardan gektordan 50 tonnagacha hosil oldik. Sabzavotlar bor. Mana sabzidan hozir 60 sotuq mana tashqariga ekkan edik, 60 sotuq ichkariga parnikka ekkan edik. Shu 60 sotuqdan 35 tonna sabzi oldik. Tomchilab sug'orish shu hosildorlik yuqori bo'ldi. Pomidorlarimiz ham, piyozlarimiz hammasi tomchilab sug'orish yo'lini demak, sug'oryapmiz hozir. Shu pomidor, piyozdan ham 1000 sentnergacha hosil olyapmiz. Ham suv tejiladi, ham ish kamayadi, ham xohlagan oziqangizni shu nimadan shilangdan berasiz. 26 gektar tokzorimiz bor. Toyfi Husayni, Rizomat ota, qaro kishmish, oq kishmish, armiyanski kishmish. Mana shulardan ham yaxshi hosil olyapmiz. Bu yil respublikamizda suv tejovchi texnologiyalar 700 ming gektarga yoki o'tgan yilga nisbatan 5 barobar ortiq maydonda joriy qilinish ko'zda tutilgan. E'tiborlisi suvni tejovchi texnologiyalarning uskunalari va butlovchi qismlarini mahalliy sharoitda ishlab chiqaruvchi korxonalar soni 30 taga yetdi. Bu bilan 2021 yilda suv tejovchi texnologiyalar joriy qilinadigan maydonlarning 50%ini mahalliy korxonalar mahsuloti ana shunday muvaffaqiyatli ish olib borayotgan korxonalardan biri Samarqand shahrida faoliyat ko'rsatyapti va yildan yilga ishlab chiqarish quvvati ortib bormoqda. O'zbekistonda tomchilatib sug'orish tizimi yildan yilga kengayib boryapti. Eng asosiysi mana shu ilg'or texnologiyaning asosiy qismi 80% bugun O'zbekistonda mahalliylashtirilgan holda ishlab chiqarilyapti. Mana Samarqanddagi Ajjar Maksam Turkiya qo'shma korxonasida tomchilatib sug'orishning yuragi desa bo'ladi, asosiy filtrlarni ishlab chiqarilyapti va bularning kafolat muddati 20-25 yilgacha boradi. Mazkur korxonada 20 nafardan ziyod mahalliy yoshlar mehnat qilishadi. Ular turkiyalik ustozlari ko'magida qisqa muddatda murakkab ishlab chiqarish jarayonlarini o'zlashtirishdi. Metalni qirqish, egish va payvandlash Yevropa mamlakatlarida ishlab chiqarilgan eng zamonaviy kompyuterlashgan uskunalarda amalga oshiriladi. Ishlab chiqarish jarayonlarini kuzatar ekanimiz, shunday murakkab, jahon andozalariga to'la javob beradigan suv tejamkor texnologiyalarni ishlab chiqarayotgan yoshlarimizdan ularning malakasi va iste'dodidan hayratga tushdik va faxrlandik. Xorijlik mutaxassislar ham buni e'tirof etdi.
zamanaviy ilmlarni egallagan ishlab chiqarish ustalarining shakllanganligi korxonani yanada kengaytirish imkonini berishini ta'kidlashdi. Türkiye'de bizim zavodumuz var. 24-25 yıldır ishlab chiqarish kerak. Türkiye'deki bizim baş zavodumuz 25 yıldan beri faaliyet ko'rsatadi. Va asosan tomchilatib sug'orish texnologiyalari uchun suvni tozalovchi filtrlarni ishlab chiqaradi. Dunyoning 26 mamlakatiga biz o'z mahsulotlarimizni eksport qilamiz. 10 dan ziyod mamlakatda ishlab chiqarish korxonalarini tashkil qilganmiz. O'zbekistonda 2018 yildan beri ishlab chiqarishimiz bor. 2020 yil karantin bo'lgani uchun ishlab chiqarishimiz imkoniyatimizdan ancha past bo'ldi. 5000 gektarga yetadigan filtrlarni ishlab chiqardik. Bu yıl buyurtmalarımız ikki barabar ko'paygan. Çünkü suv kabayib bu texnologiyaga talab tobora ortib boryapti. Yosh yigitlarni Turkiyaga yuborib, o'qitdik, o'rgatdik, tajriba orttirishdi. Ish juda murakkab, aniq hisob-kitob asosida ishlashni talab etadi. Yosh mutaxassislarimiz buning uddasidan chiqishyapti. Ishlari juda sifatli. Buyurtma asosida ishlaymiz. 2022 yil uchun ham to'liq buyurtma olganmiz. Hatto qo'shni davlatlardan ham takliflar tushyapti. Kelajakda ishlab chiqarishni yanada kengaytirib, eksportni yo'lga qo'yish niyatlarimiz ham bor. Mutaxassislarning fikricha, suvni tejovchi texnologiyalarni mahalliylashtirish darajasining oshishi, mahsulot tannarxining sezilarli darajada pasayishi va bu turdagi texnologiyalarni joriy etish imkoniyatlarini yanada kengaytiradi. Respublikamizda yil yakuniga qadar mahalliy korxonalar sonini 100 taga yetkazish, sog'lom raqobat muhitini yuzaga keltirish va sifat bosqichiga katta e'tibor qaratish mo'ljallangan. Eng asosiysi suvni tejovchi texnologiyalar joriy etilishini kengaytirish hisobidan. Ushbu texnologiyalarni ishlab chiqarish va o'rnatish borasida qariyb 5 trillion so'mlik bozor paydo bo'ladi. Butlovchi va ehtiyot qismlarni ishlab chiqarish sohasida sanoat tarmoqlari o'rtasida o'zaro kooperatsiyalar tashkil qilinadi.